Assalomu alaykum. Bugun kimyo fanidan 7-sinf sinflarini birinchi amaliy mashg'ulotini o'tkazish metodikasi bilan tanishtiramiz. Mavzu: kimyo xonasida mehnat xavfsizligi qoidalari bilan tanishish. Birinchi qoidamiz: kimyo xonasida ovqat yeyish va moddalar ta'mini tatib ko'rish man etiladi. Navbatdagi qoidamiz: moddalarni qo'l bilan olib ushlash man etiladi. To'kilgan suyuqlik va qattiq moddalarni qoldirib ketish man etiladi. Ortib qolgan reaktivlarni qaytib o'z joyiga solib qo'yish man etiladi. Bitta qoshiq yoki pipetkani o'zida turli moddalarni olish mumkin emas. Suyuq va qattiq moddalar solingan idishlarni ochiq holda qoldirish man etiladi. Ishlatib bo'lingan reaktivlarni rakovinaga to'kish man etiladi. Kimyoviy moddalar solingan turli idishlarni qopqoqlarini almashtirish mumkin emas. Moddalarni hidlashda gaz yoki bug'ni qo'lingiz bilan burningiz tomon yo'naltiring. Burun bilan nafas olish man etiladi. Stol ustida ishlang. Stol ustida tajribalarni amalga oshiring. To'kilgan reaktivlarni o'qituvchi ko'rsatmasi bo'yicha darhol yo'qoting. Quyidagi belgilarni bilib oling. O'yuvchi moddalar belgisi, yengil alanganuvchi moddalar belgisi, o't o'chirgich belgisi, yong'indan xabar beruvchi punkt, zaharli moddalar belgisi. Ehtiyot bo'ling, portlash xavfi bor. Quyidagi belgilarni demak bilib olib, xavfsizlik qoidalariga albatta rioya qiling.